Hammaga assalomu alaykum. Bugun Melbet dasturidan ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz va 500 dollardan 1000 dollargacha bonus olishni ko'ramiz. Kirganimizdan so'ng mana ro'yxatdan o'tish bo'limi turibdi tepada. O'shanga bosamiz. И bir boshidan bor, telefon raqami orqali, email orqali и Google orqali. Bizlar bir boshidan o'tamiz. Bu yerda mamlakat, turgan mamlakatimiz, hozir Rossiyadamisiz или Qozog'istonda, shunga qo'yamiz. И mana bu o'yinni ichida yevroda o'ynaysizmi или rublda, hammasi tepada mana yozib izlasak bo'ladi, bor. И promokod degan joyga F777 yozamiz. Bu promokodni yozganimizdan so'ng videoga olib, mana shu Telegram akkauntga tashlasalaringiz videosini, qilgan depozitingizni yarmini tashlab beramiz bizlar. Mana kirganimizdan so'ng bu yerdan bonuslar ko'rsak bo'ladi. Kazino va games o'yinlariga 215 million so'm bonus и 290 ta bepul spin. Bizlar ro'yxatdan o'tish bosamiz, shu kazinoga qo'yib Telegram akkauntimga hozir ko'rsatdim sizlarga. O'sha личка mga meni videoga olib yoki rasmga tushirib depozit qilganlaringizni tashlasalaringiz, bizlar yarmini tashlab beramiz. Telegram akkauntga videosi yoki promokoddan o'tgan rasmini tashlash shart. Agar bonus kerak emas desalaringiz, tashlab o'tmangizlar, farqi yo'q. Pulni yarmini tashlab beramiz. Misol 100 million depozit qilsangiz, 50 million tashlab beramiz bu yerda. Misol 10 ming so'm depozit qilsangiz, 5 mingini kartalarga tashlab beramiz. Hozir 1xBet ichiga. 1xBet tepa Melbet ichiga. Mana aka depozit qildim deb yozingizlar. Misol 100 ming so'm depozit qilsanglar, 100 ming so'm depozit qilsangiz, 50 ming tashlab beramiz. Farqi yo'q. Necha pul depozit qilishingizga. Kirganimizdan so'ng pastda menu bo'limi bor, pastda. O'shanga o'tamiz. Mana tepada настройка bo'limi bor. Undovcha turibdi. O'shanga bosamiz. Keyin mana bu yerda birdan pul to'ldirishni ham o'rgatib ketay. Kirganimizdan so'ng mana hisob to'ldirish bor. Hisobdan pul yechib olish bor. Hisob to'ldirishda Humo, Uzcard, Click Payme'lar bor. Bemalol pul tiqsangiz bo'ladi, kriptovalyuta orqali tiqsak ham bo'ladi. И mana pul yechish, mablag' yechishda ham Humo, Uzcard bor. Keyin qanaqadir banklar, Payeer bor. Keyin kriptovalyuta. Endi kimga qanday, shunday yechib olaveradi. И tepada mana odamchani rasmi turibdi. Mana tepada. O'shanga bosamiz. И ma'lumotlarni to'ldiringga kiramiz. Bu yerga ism, familiya yozamiz. Otasini ismi shart emas. Tug'ilgan sanasini qo'yish shart. Bu yerga viloyat. Endi pul tiqqaningizda akkauntingizga erta esingizdan chiqib ketsa ham kirishingiz oson bo'ladi. Hammasini to'ldirsangiz. Mana telefon raqami orqali telefon raqamga o'zimizni telefon nomerimizni ulab qo'ysak bo'ladi. Boyagi boshida bergan parolni almashtirsak bo'ladi. Men skrin urdim. Keyin almashtirib qo'yaman. Bu yerga email ulasak bo'ladi. Elektron pochtamizni. Hammaga omad. Promokodimiz F777. Mana shu Telegram akkauntga tashlangizlar. Promokoddan o'tganingizni va necha pul depozit qilganingizni bizlar yarmini qoplab beramiz.